Qo'zilari вообще zo'ri keldi. Narxi arzon. Qurvonliqqa yemga сразу tashlaydigan variantlardan keldi. 1,5 million 100 dollarga ham qo'zi chiqaraman videoni oxirida. Videoni oxirigacha ko'rishsin. Xudo xohlasa aytib. Kommentariyaga chiroyli qilib yozib, kanalga obuna bo'lib qo'yishsin. Narxlarni kundan kunga tushiraveramiz narxlar. Bomba bo'laveradi. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Botirjon do'stimizni qo'y fermalariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga yakshanba, 1-iyun. Bu yog'ida Botirjon do'stlar. Assalomu alaykum. Charchamasdan. Mashina tuzumisiz? Obunachilar, hamma yaxshimi? Tuzummisizlar? Ekranda oldiga yaxshilab o'rnashib olinglar. Bugun narxlar bomba bo'ladi. 1,5 million 100 dollardan ham qo'zi chiqaraman. 1,5 milliondan ham? Qurbonliqqa bo'ladigan qo'zilarni olib kelganman, zo'rlarni olib kelganman. Faqat oxirigacha ko'rib, Faqat oxirigacha ko'rib, like, kommentni ayamasdan bosib tursa, kommentariyani yozib, otamga rahmat deb yozib tursa bo'ldi. Ishlari bitadi. Narxlarni ham bomba qilaman, xudo xohlasa. 200 ming, 300 mingdan arzon chiqadi. Gap yo'q. Bugunga nechta keldi endi? Bugunga hop 150 ta oshiq qo'yimiz bor. Hop, bularning soni 35 ta. Birinchi partiyalarimizga 35 dona, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bular endi necha oylikda? Hop, bular 8 oylik. 8 oylik. Olishaveradi. Plyus minus atrofida. 8 oylik, 7 oy plyusga olishsin. Bular endi yemga tayyoridan so'rag'anlarchi akalar mana telefon qilaverasizlar. O'ta yirik, badani semiz, oyoq qo'li uzun, beli baquvvat mana videoda ham реально bori ko'rinib turibdi. Bo'yi ham 65, 70 unaqa qo'ymas bu. 75 plyus. 75 plyus minus atrofida ketaveraman. Olani ushlangchi. Voy janavar. Bir dona noyobidan bor ekan a. Lekin bu ham kichkina qo'ymas ekan mana. Qo'yib beravering. Hamma yo'q kelishgan. Oyoq qo'li uzun kelishgan, o'ta baquvvat. Bular endi qachon yetib keldi? Bular xudo xohlasa kelganiga 2 kun bo'ldi. 2 kun bo'ldi. Bugun ikkinchi kun. Bugun ikkinchi kun. Yeb-icharni sinadim. Yana 15 kun sinab olishaveradi yeb-icharga. 15 kun garantiyasi bor. 15 kun xotirjam garantiya beraveradi. Voy janavar. Qo'chqor olamiz deganlarga akalar tashlab ko'rasizlar. Gap yo'q. Nechta dedi sonini? Son 35 dona. 35 dona. To'rtta sarig'idan, qolgani hammasi qora kashtanlardan ekan a? Qorakashdan aloqalar hammasidan bor. Gap yo'q. Narxi nima deymiz endi buni? Narxi anaqa 3,5, 33, 3 million anaqa narxlar yo'q. 3 millionni pastida qilib beraman bugun. Boshida videoni boshida maqtanib qo'ydim. Qo'y zo'r. Qo'y zo'r. Xudo xohlasa narxi ham zo'r bo'ladi. Pulida buni asosiysi. Narxi ham arzon bo'ladi. Narxi bir joyga olaman deb telefon qilsin, 2 million 800 ming so'mdan. Barakasini bersin. 2 million 800 ming so'mdan bir yerga olamiz deganlarga sotiladi. To'xtang, o'tadigan joyi ham bor, 2 million 800 turmayman. O'tadigan joyi mana qarang. Bir joyga olaman deb telefon qilsin, 35 tani, bitta haydayman deb telefon qilsin, 2 million 700 ming so'mdan. Hey, hech ham qilib beraman. E, Botirjon. Доставка si ham meni bo'ynimda, доставка si ham. 2 million 700 ming so'm. 2 million 700 ming so'm. Tiliga javob. Tiliga javob. Telefon qilsa ish bitadi, xohlasa. Bir yerga olamiz deganlarga yana yo'l qo'yib berasizmi? Yana yo'l qo'yib beraman. Telefon qilsin, aka, ish bitadi. Baribir telefon qilsin. Telefon qilsa ishlari bitadi qo'yinga. Maqsad sotish akalar. Sotishga kelganmiz, so'zlarni qarang. Voy janavarlar, mana bularni qaranglar. Haqiqiy o'ta yirik ekan. Bo'ylari ham 75 plyus minus atrofida. Bo'lib olsa qanday bo'ladi endi buni? Ularni bo'lib olsa, shunday tayoq desa 10 ta olishadi, 5 ta olishadi, shunday haydab bo'lib olishaveradi. 2 million 700 mingdan ketyapti. Qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi, shunday bo'lib olsa, agar tanlab olsa ichidan, tanlab olsa kelishamiz. Demak, 3 million 31 lik qo'ylar ham bor ichida. Hammasi birdek ketyapti. Ichida bor chiqadi, lekin donaga kelishilgan holda Donaga akalar kelishadi. ketaveradi. Real olamiz deganlarga videolari tashlab beriladi. Yo'qsa xotirjam telefon qilaverasizlar. 5 ta olishadimi, 10 ta olishadimi? Hozir videoda оптом ko'rinyapti. Telefon qilsa ajratib chiroyli video qilib Telegramdan tashlab beraman. Telegram, Instagram, WhatsApp hamma yoq bor. Telefon qilishaveradi. 24 soat. Akalarimiz 24 soat telefon qilishaversin o'ylanmasdan. Kechasi 1mi, 2mi, 12mi qizig'i yo'q. Gap yo'q. Javob berib qo'yib javob beramiz. Kelib ko'ramiz deganlarga birinchi o'rinda Akalarni tashlab beramiz. Kelib tepasida ko'rib olishsa ham zo'r bo'ladi qo'zilarni. Ko'rib olishsa yaxshi bo'ladi. Tepasiga kelib lokatsiyasini tashlab beramiz, tepasiga kelib ko'rishaveradi. Gap yo'q. Sababi olyapti turgan odam ko'rib olgani yaxshi. Bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz. Bundan ketinga Bundan narxi arzonroqlar chiqadi, keyin прямой qo'chqorni sovliqqa qo'shadiganlar chiqadi. Gap yo'q. Bo'lmasa ikkinchi partiyalar ko'rsataveramiz. Endi akalar, ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'raganlar uchun. Xo'p, buni soni ko'proq ekan, a? Ular soni 36. 36 dona. Hammasi qo'chqor. Ichida sovliq povlig'i. Sovliq, povliq, pichma-pichmasi yo'q. Sovliq pichmasi bo'lsa bekor ketaveradi. Birinchi o'rinda yeb ichariga necha kun garantiya beramiz ikkinchi partiyalarimizga? Ichariga 15 kun garantiyasi bor. 15 kun xotirjam sinab olishaveradi. 2 dona ko'kidan akalar qolganlari ko'rib turibsizlar. Hammasi qora kashtalardan. Deyarli birinchi partiya bilan teng. Mana bunaqa. Mana ularga qaranglar lekin. Bas teng. Hisob. Xo'p, 65 plus qolashaveradi. bular endi necha oylikdan, Botirjon? Bular 6 oylik. 6 oylik. 6 oy plus. Narxini nima deymiz endi buni pulini? Narxi bor, narxi arzon. Asosiy narxida buni matash kerak yo'q. Qo'yimiz Narxi anaqa 28, 27, 26 narxlar yo'q. Bir joyga olaman deb telefon qilsin, 2 million 500 ming so'mdan o'tadigan joyi ham. Barakasini ber. Nech pul o'tamiz? O'tar joyimi? Kelishtirib Ya, ayting. bir joyga olaman deb telefon qilsin, 2 million 400 ming so'mdan yana xayrini ham qilib beraman. Telefon 2 million 400 dan ham xayri bor. Obunachilarni o'ziga o'tib beraman. Telefon qilsin, kelishadigan joyi bor, kelishtirib beraman. Mana akalar, telefon qilaverasizlar. 2 million 400 ming so'mdan chiroyli qilib o'tib beradigan joytilari bor. Mana qo'chqor dushman ketdi ichida. Voy janivar. Ey, birinchi partiyaga qo'shib bersa ham bo'laveradigan variant. Lekin Bunaqasi narxi ko'p, bitta emas, bunaqasi bir 20 ta atrofida bor. bor ichida. Ketaveradi hammasi, bitta emas. Gap yo'q. 2 million 400 ming so'mdan akalar. Ikkita o'rta kelib turib, o'rtasidan bo'lib olsa ham, 5 ta 10 ta olaman desa ham o'sha narx ketadi. Qo'shib olish yo'q, yillarni 100 ming qo'shib olish yo'q. 5 ta olyapsiz, 10 ta olyapsiz, unaqa emas. Ketaveradi 2 million 400 ming so'mdan. Aytilganga sotilmaydi. Aytilgan gap otilgan o'q. Barakasini. Gap O'tib yo'q. beraman, labis qildim, o'tib beraman. Xayrlari bor. Tildan chiqdi akalar, javob yo'q, muammo yo'q. Hammasi zo'r. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, bu endi ikkinchi partiyalarimizmi? Ikkinchi partiya. Bundan ketingi akalar uchinchi partiyalarimizni ko'rsataveramiz. Lekin bitta-bittada like turib qo'yasizlar qo'ylarga. Akalar sovlig'idan so'raganlar uchun sovliqdan oyoq qo'l uzun beli baquvvatidan so'raganlar uchun mana. Nechta bu? Soni 23 ta. 23 bosh. Bari sovliq. Bari sovliq, sovliqda ham o'sha yirik variantida. Olib borishadi, сразу qo'chqor qo'shaveradigan variantida. Ana. Qo'shuvlig'i 6 oy plus. 6 oy qo'ymas. Plus atrofida akalar mana ko'rib turibsizlar. Bir dona ko'kidan qolgani hammasi kashtanni. Bir yerga narxi. Va janavar joyga ana olaman deb sovliq telefon ushlang, qilsin. Ushlang, ushlang, ketdi. Qaysi birini o'sha? Hammasi zo'r, bu tanlab ushlaydigani yo'q. Ushlang, ushlang, ichida bitta ko'rdim. Voy janavar. Tanlab ushlaydigani yo'q. Xo'p, pulini ayting. Narxi bor. Unaqa 2,5, 24 unaqa narxlar yo'q. Bir joyga olaman deb telefon qilsa 2 million 300 ming so'mdan. Puli qiziq. Kamichi. Kami bor. Kami 2 million 200 ming so'mdan. Bir joyga olaman deb xayri ham o'tib ham beraman. Xayri bor. 2 million 200 ming so'mdan akalar ketaveradi dumbalarini qaranglar. Bir joyga olaman deb telefon qilsam, qo'chqor ham qadar yurishmaydi. Urug'liqqa qo'chqorda shular narxida beraman. 400 dollar, 500 dollar o'zimni qo'chqorimman, urug'liq qo'chqorimman. Shular narxida 2 million 200 ming so'mdan ichida ketadi, 24 ta bo'lib. Botirjon. Narxida ketadi. Ketadi, jaqqa javob telefon qilsa, xayrini ham qilib beraman. 22 da turmayman. Xayri ham bor. O'tadigan joyi ham bor. Qo'chqor ichida urug'liqqa, qo'chqor ichida qilib beraman. Gap yo'q. Ana bitta bonus tariqasida akalar qo'chqori ketaveradi. Qo'chqorni telefon qilsa, alohida video qilib tashlab beraman qo'chqorni. O'zini. Yo'q, solishadi 24 ta. O'zini tashlab beraman. Bo'lmasa o'zini ham olib beraman. Mana shu 22 ta. Endi akalar so'nggi partiyalarimizga videoda boshida aytganimizdek o'ta ham puli yengil edi mana. O'ta yengilidan, darimidan. O'ta darimidan a. O'ta darim, narxi ham вообще arzon. Necha oylikdan bular? 2 oylik plus. 2 oylik plus minus atrofida hech kim tepasida bo'lmagan. Sababi 2 oylik plus minus variant. Gap yo'q. Birinchi o'rinda yeb ichari. Yeb ichariga 15 kun garantiyasi bor. 4 kun, 5 kundan beri uyimda yeb ichib sinatib oldim. Nechta dedik? Soni 21 ta, 5 ta qo'chqor, 16 ta sovliq. 5 dona qo'chqori bor, 16 dona irg'achi ko'paysin. Ko'paysin. Puli. Narxi oldi qochdi gap kerak yo'q. Maydalashmang. O'zi narxni aytaman, so'rashga hijolat qilasiz, dangalli gap. 18, 17 naqa, 16 naqalar ham yo'q. 1,5 milliondan sizlarni sizni obunachingizga 1,5 million. 1 million. Ey, boshida videoda boshida katta ketib qo'yganman. Ana 100 dollarlik. Ichidan 3 ta chiqarib beraman 100 dollardan. Telefon qilishsin bo'ldi. 100 dollardan 3 ta beraman ichidan. O'zim chiqarib beraman 100 dollardan 3 ta. Aniq. Aniq, tiniq. Barakasini bersin. Mana akalar, 1 million 500 ming so'mdan hammasini bir yerga olamiz deganlarga ketaveradi. Ichidan 3 ta 100 dollardan 300 dollarga chiqarib beriladi. Ularni endi доставка sini ham qilib beriladi. Доставка si ichida meni bo'ynimda uylariga yetib boradi 100 dollardan. Hammasini bir joyga olaman desin, 1,5 milliondan uylariga yetib boradi. O'tib beradigan joyi ham bor, hozir o'tib beraman. Sunnatiga. Sunnatiga o'tib beraman. Barakasini bersin. Gap yo'q. Xo'p, endi bugungi videolarimizga shularmi? Bugungi endi ortada bitta qolib ketdi, video uzayib ketadi. Telefon qilsa 2 milliondan ham sovlig'im bor. 2 milliondan ha? 2 milliondan. Kelishtirib beraman. 15 ta sovlig'im bor. Bor. U yog'ida muammo yo'q. Qachon bo'lsa ham akalar tashlab beraman. Telefon Telefon video qilaverasiz. olsam uzayib ketib qolar ekan videoyim. Gap yo'q. Bitta-bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Voy jonivorlar.